Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik Palatasi va Senatining qo'shma majlisida O'zbekiston Respublikasi saylangan prezidentining o'z lavozimiga kirishishiga bag'ishlangan tantanali marosim bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari marosimdagi nutqida mamlakatimizning kelgusi taraqqiyoti, xalqimizning farovon hayotini ta'minlash uchun ustuvor maqsad va yo'nalishlarni belgilab berdi. Kelgusi 7 yilga mo'ljallab ishlab chiqilgan strategik maqsadlarga erishishda barcha kuch va imkoniyatlar mavjudligi, shuningdek islohotlar sur'ati va samarasini yanada oshirish zarurligi, tanlagan yo'limizdan ortga qaytmasligi ta'kidlandi. Jumladan iqtisodiyot sohasida tub burilishlar amalga oshiriladi. Yashil iqtisodiyot, yashil energiya tamoyillarini yanada keng joriy etish, iqtisodiyotga kiritilayotgan investitsiyalar hajmini bir necha barobar oshirish belgilangan. Pirovard maqsad 2030 yilgacha O'zbekistonning yalpi ichki mahsulot hajmini 160 milliard dollarga yetkazish. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan ushbu ulug'vor rejalarni jamoatchilik vakillari yuksak e'tirof etmoqda. Millatimiz, xalqimiz, davlatimiz tarixida unutilmas kun bo'ldi. Bu yangi 7 yillik uchun, bir yorug' yillar uchun, ulug' maqsadlar uchun, xalqimizning farovon hayoti uchun katta eshik ochilyapti. O'tgan 7 yilga nazar solaylik, O'zbekistonda yashayotgan 130 dan ziyod millat, elat vakillari bir xalq sifatida jipslashib butun dunyoga o'zini birligini, borligini, O'zbekistonni yangi O'zbekiston davlati timsolida qudratini ko'rsatdi. Prezidentimizning qasamyoddan keyingi ma'ruzalari, bilasizmi, shu zalda o'tirgan, mana u zangori ekranda eshitayotgan, mana shu kindik qoni shu tuproqqa to'kilgan dini, millati, irqidan qat'iy nazar bizni har bir vatandoshimizni, har bir fuqaromizni qalb ko'zini ochadi. Mana shu ulug' maqsadlar yo'lida bir g'oya, bir maqsad yo'lida birlashish suratda. Davlatimiz rahbarining tantanali bir tarixiy marosimda qilgan ma'ruzalarida ham aynan asosiy e'tibor ehtiyojmand qatlamga manzilli ijtimoiy yordamni ko'rsatish masalalari, davlat tomonidan ularni ijtimoiy himoyasini kuchaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratilganligini ko'rishimiz mumkin. Mahallalarda ijtimoiy xodimning faoliyatini yo'lga qo'yilishi yoki bo'lmasam har bir mahallada o'sha ijtimoiy xizmatlar ko'rsatadigan markazlarni tashkil etilishi, bilasizmi, bular hammasi o'sha manzilli yordamni egasiga olib borish, professional ijtimoiy yordamni tashkil etilishi bu juda katta o'zini kelajakda natijasini beradi. Yana bir yangilik bu o'sha har bir mahallada o'sha psixolog, huquqshunos va ijtimoiy xodim ishtirokida mobil guruhlarni tashkil etilishi. Bu ham manzilli ishlashga bir sharoit yaratilganligini ko'rishimiz mumkin. Davlatimiz rahbarining mana shu nutqlarida ilgari surilgan bir qator tashabbuslarni sifatli ijrosini va o'z vaqtida bajarilishini ta'minlashda biz parlament vakillari, deputatlarimiz ham davlatimiz rahbariga kamarbasta bo'lishimiz kerak. Prezident qasamyodini juda katta hayajon bilan tomosha qildik. Bugun dunyo bilan bo'lishayotgan, dunyo bilan yuzma-yuz kelayotgan O'zbekistonimiz xalqini mana shu yangi marralarga boshlashga katta da'vat bo'ldi. Prezidentimiz mana shu olingan katta marralarni bajarish uchun xalqimizni qo'rqmaslikka, dadil harakat qilishga chorladi. Endi ana shu marralarni biz zabt etishimiz kerak. O'zbekiston xalqi mana shu murojaatdan keyin, prezidentning murojaatlaridan keyin albatta ma'lumman o'zini o'sha qo'yilgan vazifalarni, islohotlarni amalga oshirishga har bir yoshi qari bor kuchi bilan harakat qilib mana shu marralarga erishishga harakat qiladi. Butun dunyo mamlakatlari bilan aloqa qilyapmiz. Yangi yo'llar ochyapmiz, yangi loyihalar qilyapmiz. Oson ish emas buni bajarish. Buning uchun xalqni birdamligi kerak. Prezident aytganday, odamlarimizni birligi kerak. Agar birlik bo'lmagan joyda tirlik ham bo'lmaydi degan. Xalqimizda shunday gap bor. O'sha birlikda va o'sha yangi taraqqiyot davrini mana shu dadillik bilan bosib o'tishga
insanlarını ruhlandırdılar. Şuna sage amin buldum ki devletimiz rahbarının hatun kızlarımız gibi bugün itibarıya cüden bir tolkulanıp gittim. Çünkü bana şu marasımda aynen hatun kızlarımızın zamanavi kesbke uqtılışı, tadbirkarlığını rivojlantırışı itibarıda buladı degen sözlerge ben cüden ham bir tolkulanıp gittim. Hakikaten ham bugünkü kunda uzı hikmetli sözlerimiz var. Ayol razı bulsa cemiyat razı buladı. Bitta ayolunu uqtsin, bütün milletini uqtken bulasan. Demek bugün biz hatun kızlarımız ilim derecelerini, o'sha kasbiy derecelerini oshirish buni bizning eng muhim vazifalarimizdan biri hisoblandi. Kechagina qo'lidan bir ish kelmagan xotin-qizlar bugun tadbirkor bo'ldilar. Bu albatta mana shu yaratilayotgan imkoniyatlarimizni samarasi bo'ldi. Tantanali marosimda ham prezidentimiz shu narsani ta'kidlab o'tdiki, biz davlat xizmatchilari sifatida tajriba orttirdik, ilm orttirdik. Demak, biz bugungi kunda mana shu oldimizga qo'ygan vazifalarni ilmimiz bilan, salohiyatimiz bilan, bilimimiz bilan mana shu haqiqiy safarbarlikka yo'l boshlashimiz darkor ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Maqsadimiz aniq, vazifamiz aniq, loyihalarimiz aniq va ajratayotgan mablag'larimiz aniq. Demak, biz bugungi vaqtimizdan, fursatimizdan foydalanib, yaratilayotgan imkoniyatlarimizga olg'a qadam bosh kerak ekanligini o'zimga muhim bir vazifa qilib belgilab oldim. Biz ziyolilar qatlami o'qituvchilar ushbu tadbirni juda ham bir ko'tarinki ruhda birgalikda tomosha qildik. Bugun ham alohida yana bugun yoshlarga murojaat qildilar. Biz o'zimizning keyingi qiladigan ishlarimizni reja qilib oldik yurtboshimizning nutqlaridan. Yurtboshimiz o'sha yoshlarga qarata aytdilarki, alohida ta'kidlab, yangi O'zbekistonni kim yaratadi? Yangi O'zbekiston tarixida kim zarhal harflar bilan O'zbekiston tarixini yozadi? Albatta sizlar, albatta yoshlar deya ta'kidlab ketdilar. Va o'sha bizga yoshlarga bildirayotgan ishonchlarini yana bir bor his etdik. Yurtboshimizning ushbu so'zlari yangi O'zbekistonni qudratli, kuchli, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy, madaniy davlat qilib barpo etishda biz yoshlarga mana shu so'zlari dalda bo'ladi, yanada kuch bag'ishlaydi va biz yoshlar va'da beramiz. Keyingi 7 yildagi maqsad, vazifalarga birgalikda kamarbasta bo'lamiz.